Menga vizit bo'ldi. Srochniy kelib ketmasiz bo'lmaydi deydi. Kim bu desam, men falonchi hoji akangizman deydi. Nima bo'ldi hoji aka desam, ashtaqa sholiga gerbitsid sepdi, sholi o'zini tashlab yubordi. Ancha xafa bo'lib qoldi bizdan, stressga tushib qoldi deydi. Bo'ldi hoji aka, men ko'raman dedim. Shu bilan ertalabda bordim, nima bo'ldi ekan deb, qanaqa holatda ekan deb borsam, yo'q, aytganlaridan ko'ra ancha sosteniyasi yaxshi edi. Bo'ldi hoji aka, buni bizda dorisi bor dedim. Stressdan chiqaradi, bosh og'rishini yaxshilaydi, o'simlikni rivojlantiradi. Bundan tashqari hosilingizni ham 2 barobarga oshirib beradigan dori bor bizda dedim. Bo'lmam, pul unaqa qimmat emas, arzon dori dedim. Desam, nima u dedi, Ekotox gumad desam. Bo'ldi, shundan bering bizga dedi. Buni yana boshqa qayerdan topaman dedi. Shu bizani shu Qum bozordagi agressiv do'konimizda va Yangi bozorda bor bu narsamiz, serob dedim. Sizlarga ham xuddi shunday dorilar kerak bo'lsa, sifatli, yaxshi, arzon dorilar kerak bo'lsa, agressiv do'konlarimizda bor. Pastda nomerlarni chiqarib qoldiraman, bemalol telefon qilib batafsil ma'lumot olishingiz mumkin.